Hozir jaydarlarda gapiradigan bo'lsa, mazgini taradi. To'g'risi gapda, u boshda ortadi. Tushunmang, aka, biz mana misol mol tili yo'q. Bularga berish kerak, vaqtida qashish kerak. Misol, o'zingiz ham ko'ryapsiz-da, boshida misol avliko angusularni boqdingiz. Agar mobada bundan chiqmasa, testimizda ko'rsatib beramiz-da. Ha, tushunarli. Tushdingizmi tomirga? Ha, mana. Qancha olish kerak, aka? 1 ml, 2 ml, ko'p olmang. Anagrammalardan foydalanmagan holatda. Aha, tabiiy olindi. Akamiz chaqirib keldik. Ha, baxt keldi. Testlari menga juda ham yoqdi bu narsa. Hech qanaqangi insonning hayotiga xavf tug'diradigan yoki bo'lmasam, hop, hech qanaqa albatta pirgarlik, birovni pulini andaqa qilish yo'q. Kim minut o'tdi? 5 minut ham o'tmadi shekilli. 1 minutdan endi. 1 minutdan endi o'tdi. O'zi molimizni kasal yoki kasalmasligini o'sha aniqlab beryapti. Ha. Bu narsaga qonni olib rayonga yoki viloyatga yoki respublikaga borish shart emas. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va Yakatus kanal nashr obunachilari. Mana bugun xudo xolasa sizlarga bitta moldan 1 oy davomida 2 million so'm sof daromad qilish haqida video tayyorlayapmiz. Buning uchun bizga ofitsialni maxsus Toshkentda shahridan mutaxassisimiz kelgan. Hozir shu haqda videorolikda qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, xudo xolasa chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Va undan tashqari mana mol boqish yo'nalishi bo'yicha muxbir akamiz haqiqiy professor desak ham bo'laveradi. Shu haqda videoni yoritamiz, xudo xolasa. Bizdan yiroqlashmanglar, videoni oxirigacha kuzatinglar, xudo xolasa qiziqarli ma'lumotlarimiz hali oldinda. Videorolik boshladik bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, mana endi qanday qilib bitta moldan 1 oy davomida 2 million so'm sof daromad ko'rish kerak? Buni hozir muxbir aka qanday endi nimalari bor endi aka? Sirlari. Sirlari. Sirlari, xudo xolasa hamma yo'q Allohdan. Birinchi o'rinda 2 million foyda qilish uchun molni sog'lig'iga e'tibor berishimiz kerak. Xo'p, birinchi o'rinda sog'lig'i. Xo'p, ikkinchidan uni qanday olish, qanday zotni, qaysi mahalda, qaysi molni olishni bilishimiz kerak. Birinchi sog'lig'ini tekshirib olishda xudo xolasa mana o'tgan safar ham o'zim qiziqqandim, mana shu narsani o'zimiz top akamiz chaqirib keldik. Ha, baxt keldi. Testlari menga juda ham yoqdi bu narsa. Hech qanaqangi insonning hayotiga xavf tug'diradigan yoki bo'lmasam, hop, hech qanaqa albatta pirgarlik, birovni pulini andaqa qilish yo'q. Aha. Realni bor narsani ochiqcha hech kimdan yashirmagan holatda o'rgatamiz. Buni hech qanaqa xuddi kakbutda harbiy sirga o'xshagan holatda emas. Aha. Sizlar ham foydalansalar ham, xudo xolasa inshaalloh foydasi esa xursandmiz. Endi aka, shu biz qilayotgan mehnatimizga bitta-bitta layk bosib, haligi chorva ishqibozlariga ham podpis qilib o'ringlar. Inshaalloh maqsadimiz O'zbekistonda chorvachilikni rivojlantirish. Dunyoda mana bunday go'zal hayvonlarni bor-u, Yevropada emas, O'zbekistonda ham boqib ko'rsatish mana. Xudo xolasa. Hech qanaqa besximikatning tabiiy holatda boqilayotgan mollar mana. Endi aka, misol uchun mana bu videoda ko'rib juda ham ko'pchilik qiziqadi. 2 million so'm bu ozmuncha summa emas, aka. Tajribadan o'tgan narsa bu. O'zimizda, misol sizda ham o'tgan narsa. Endi buning uchun nima birinchi o'rinda misol deylik, mana novoz, sementalni novoz. Xo'p, nimalarini ko'rib olish kerak? Biz shuni yoritib beraylik. Birinchi o'rinda zot tanlashni bilish kerak. Misol, hozir mart oyida turibmiz. Agar ko'pchilik novoz olib ziyon qilyapti, nima sababdan ziyon qilyapti? Mol boqishga yaxshi yondashmayapti. Ha. Chunki misol sentyabrda molni oladi, qishi bilan boqadi, shuni nima qilib sotyapti. Aha. Naborot qilish kerak, qishda sigir boqish kerak, yozda novoz boqish kerak. Hozir yoki bo'lmasam kuruqlik sutka yil 12 novoz boqsa ham bo'ladi, faqat har 6 oyda almashtirish kerak. To'ppa-to'g'ri. Almashtirishda qanday qilinadi? Qishda boqilgan mol yozda chidalmaydi, yozda boqilgan mol qishda chidalmaydi. Ha. Chunki qishda issa yozda, bizda O'zbekiston havosi Yevropaniki vobshim farq qiladi. Germaniyada misol ko'pchilik videolarda ham chiqariladi, nemislarga ham u nemislarga hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu andaqa gap, kesatib, molni ko'rsatib, aqvorni, baqvorni deganlar uchun gap, ko'pchilik nemislarga inshaalloh, xudo xolasa hammamiz insonmiz. Har bitta qilishda ish qilishdan oldin Allohdan so'rab, aql bilan ish qilinsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, mavzuga qaytadigan bo'lsak, buqani olishda, olishdan oldin sotishni o'ylash kerak. Xo'p. Sotishni o'ylash kerak. Shtobi birovga ziyon keltirmagan holatda. Buqani nimalarga ahamiyat berish kerak? Buqani sog'lig'iga, birinchi o'rinda o'sha yashil kasalligi bor, har xil temir metallar yeb qo'yishi mumkin, to'g'rimi? Simptomlar. Tushunarli. Xo'p, keyin yoshiga e'tibor berish kerak. Birinchi o'rinda yeb ichishiga. Shularni andaqa qilinsa, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Buni misol, hozir juda ko'pchilik aziyat chekadi yashil kasalligi bilan. Ha. Bu yashil bo'lgan molni ovoladi yoki bo'lmasam, butun boshli 20-30 ta molni ichiga bitta yashil bo'lgan molda tiqadi, hammasi ketadi. Hammasi yashil bo'ladi. Hozir
şu şeylerde gel mi soktu? Bana agamız çakırdık mı? Özüm pastayan bunu eskiden paydalanamam. Ben öyle andaksam diye köpçülü düşünmeyen için spesiyal mutlaka çakırdık ki video devamında kutakası ayetliklerimiz sigirlerde uçuruyordu. Cüde köpçülü kutakası sigir var, ziyan kıl etken akükelerimiz var. Hani gelinliğe karabinizliğe karabali yaptı. Bursa'lı özgün keserli bu. Ersen niye kutakası biz bugün videomuzda kutak tutarız. Şu hani molda olayken de sırası anırlardı. Üstüde sırası bizim için laboratuvarı, laboratuvarı, mol doktor çakırışmaz. Şimdi bu mesela dolarından olayda konmuşsayım. Doktor doğru şimdi konunu olsa sırası teşvik eder. 15 minuta. Sekund. Dokalası hani uzağa vakti uşamıyordu. Hop, şimdi hake o şu narsalarımızı, maksulatlarımızı, abunatçılarımızı hep de kursatıp beyanız mı? Dokalası. Bu reyanli narsanı hani bana gelen bakımasından, şapkadaki baget kılmasından. Bu arada bu arada doğramız. Uzlardan da konuşuyorlar. Ake, bana hazır bu mallar içinde kesel yok. Yaşır bugün yok. İnşallah çocuğum mal koşulgen yok. Ot aç testi alıp, o yüzden misal spitalini çakırdıkken ki kesel bugün malda kanını yok ki gizledik. İşte bu metali netice bu sınırdı körgen adam metali kak butta ne madiydi? Sen proste video için, regülen mi için de kalesem bez. Borun hep bor için koldan ki gence çöntür ötemiz ake. Assalamu alaikum aziz abinatçılar. Bana bugün bizler Toshkent'den Zebrich degan kompaniyadan keldik. Bizning kompaniyamiz Koreyaning Median Diagnostic, Bianot Insurance degan kompaniyalar bilan hamkorlik qiladi. Bu kompaniyalardan bizlar express testlar olib kelamiz. Ya'ni express degani 10 daqiqada, 10 daqiqaga ham bormaydi. 10 daqiqada molni kasali bor yoki yo'qligini aniqlab beradi. Aniqlab beradi. Bunda endi hozir misol uchun viloyatga borib, qonunni olib borib, buna qilib tekshirish kerak yo'q. Shu yerda o'zida masala hal bo'ladi. Shu yerda o'zida masala hal bo'ladi. Bu narsa bizga vaqtdan tejaydi, puldan tejaydi. Ya'ni doktorlarimiz oladi tumanga jo'natadi yo bo'lmasa viloyatga jo'natadi molni kasal molni qonini. Bu narsa kerak emas. Viloyatga jo'natish yo bo'lmasa respublikaga jo'natish yo rayonga jo'natish. Uch joyning o'zida mana shu molxonaning o'zida birdaniga qonini olib, shuni o'zida tekshirish imkonini beradi. Ya'ni 10 minut ichida molimiz kasalmi, kasal emasmi? Shunisini aniqlab beradi. Aniqlab beradi. Ana o'shanda endi keyin biz kutgan natijaga erishamiz. Ya'ni bir oy davomida eng patologiya 2 million so'mgacha sof daromad qilsa bo'ladi-da endi sog'lom molda olgandan keyin. Undan ham ko'p qilsa bo'ladi misol. Endi hozir biz hurmatli obunachilar mana shu mollarimizda hozir eksperiment o'tkazib, mana shu testda qanaqangi kasallik bor, sirasi aniqlab sizlarga ko'rsatib beramiz, xudo xolasi. Biz ayrolashmaymiz, boshladik. Mana hurmatli obunachilar, hozir mana shu nimamizdan, molimizdan qon olamiz. Hozir Toshkentdan ham nima qanaqa kelgan hozir bilasiz? Kasal qon kelgan. Agar mobada bundan chiqmasa, testimizda ko'rsatib beramiz. Ha, tushunarli. Ikkitasini ko'rsatib beramiz. Bo'ldi. O mana. Tushdingizmi tomirga? O. Qancha olish kerak, aka? 1 ml, 2 ml ko'p olmang. Ha, bo'lar ekan. Bo'ladimi? Ha, o'zini probirkasi kam. Ha, bo'ladi. Ko'p mana shu. Tushunarli. Panogrammalardan foydalanmagan holatda. Aha, tabiiy olindi. Xo'p, bu testimiz qanchada aniqlab beradi aka? 10 minutda aniqlab beradi. 10 minutda aniqlab beradi. Bo'ladi. Xo'p, qanday aniqlanadi aka? Yoki bir narsa qo'shiladimi bunga? Nima qilaman? Yo'q, buning ichida hammasining o'zining maxsusligilari bor, aniqroq. O'zining reagenti bor. Bu ya'ni qonni ruschasiga aytganda svertovaniya deydi, to'nglaydi. Ya'ni zardobiga qonni alohida, zardobini alohida, qonni alohida qilib ajratib beradi. Ajratib beradi. Tushunarli. Shuni olib keyin o'zimizda mana bu yerda testlarimiz bor. Mana testlarimizga tomizamiz, buni ichini ochib. O'zini mana bu yerda karobkasining ichida o'zini haliglari bor. Pipetkasi bor. Va bufer suyuqligi bor. Bizlar Toshkentdan kasalxona olib kelganmiz. Nima chiqqan endi bunda aka? Bunda brusselyoz kasalligi chiqqan. Hozir bizlar brusselyoz kasalligi tekshiramiz. Endi akam, muxbir akam boya aytganlaridek, yashur dedilar, O'zbekistonda yashur kasalligi biroz kam. Yo'q desa ham bo'ladi. Chunki O'zbekistonda molda ko'pincha yashur deb aytishadi, oqsil kasalligi deb aytishadi. U oqsil kasalligini bizni ko'pchilik doktorlarimiz agar og'zidan chiqayotgan bo'lsa stomatitga adashtiradi. Tuyog'idan bo'lsa, tuyog'ida boyagi kapitni gnil deydi rus tilida aytganda, tuyog'i yarasiga adashtirib qo'yishadi. Shuning uchun O'zbekistonda bizda oqsil kasalligi, yashur kasalligi yo'q. Biz hozir mollarimizni brusselyoz kasalligiga tekshiramiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, endi
Hozir bizga kerak minut vaqt kerak ya bizga. Bizga 10 minutga ham bormaydi bu narsa. Hozir mana testni ochamiz shu yerni o'zida. Testni ichida mana paket salafanda ichida o'zini bunaqasi bor, testi bor, test kasetasi bor va mana bu yerda testga nam tortib qolmasligi uchun haligisi bor. Nam quruqlikni saqlab turadigan. Namlikdan saqlab turadi. Namlikdan saqlab turadigan, ha. Biz shunda mana pipetkamizni olamiz. Karobkaning ichida hammasi bor. Naborni ichida. Naborni ichida bor. Naborni ichida bor. Biz mana buni olib, mana muxbir aka ham olgan qon bilan olamiz. Qondan ham tekshirsa bo'ladi, zardobdan ham tekshirsa bo'ladi. Tushunandi. Biz mana qonni o'zini olamiz, tayyor qonni o'zini. Ha, mana bu yerda uchida ko'k chiziqchasi bo'ladi. O'zi bitta mana uni o'zini bosib qonni tortsak, mana o'zi kerakli qonni tortib oladi. Shunda mana yerda testimizda anaqachisi bo'ladi, teshikchasi bo'ladi. Shu teshikchasiga qonni tomizsak, qonni tomizamiz, anaqaroqi. Mana buni ichiga solamiz, chunki bu qon bo'lgan. Endi hozir bu necha minutda ko'rinadi endi aka? Buni hozir 1 daqiqada 2-3 daqiqa mana shu narsa oqib o'tishi kerak. Ichkariga. Mana ichkariga. Mana 3 tomchi tomizamiz. 1 2 3 Oqib o'tish uchun nima ishlatamiz o'shanda? Bu buffer suyuqlik. Bu narsaning ichida mana karobkamizning ichida hamma narsasi bor. Ya'ni instruksiyasi bor, qo'llanmasi bor, testlarimiz bor. Har birta mana bu 10 ta molga ketadigan karobkaning ichida probirkalari ham bo'ladi mana. Bu probirkalariga qonni olib, mana qog'ozchani yozamiz, qog'ozchani yopishtiramiz. Ya'ni kim bu qog'ozchaga molning birka raqamini yozib qo'yamiz. Adashmaslik uchun. Adashmaslik uchun. Va buffer suyuqligi bo'ladi va pipetkachalari bo'ladi. Har birtasini ichida, har birta karobkaning ichida o'ziga yarasha. Mana hurmatli obunachilar, qarab tursangiz, mana bu yerdan hozir boya qonni quydik, ustidan buffer suyuqligini quydik va bu hozir oqib kelyapti mana bu yerda. Mana bu yerda agar e'tibor kamera ola oladimi yo'qmi bilmayman. Olyapti, olyapti. Mana bu yerda C, T degan chiziqlari bo'ladi. C degani bu ingliz tilida kontrolli liniya deymiz. T chizig'i bu testovi liniya. Test chizig'i. Agar ikkitasi bo'yalanadigan bo'lsa, mol brucelloz kasalligi bilan kasallangan bo'ladi. Agar mana bu C chizig'i, ya'ni kontrolli liniya deymiz, o'sha kontrol chizig'i bo'yalanadigan bo'lsa, mol kasal emas, sog'lom ya'ni. Tushunarli. Hozir chiqmayapti o'sha? Hozir mana o'sha oqib o'tdi, oradan necha minut o'tdi? 5 minutdan o'tmadi shekilli. 1 minutdan endi. 1 minutdan endi o'tdi. Mana o'sha molimizni kasal yoki kasalmasligini o'sha aniqlab beryapti. Bu narsaga qonni olib rayonga yoki viloyatga yoki respublikaga borish shart emas. Bir pasda o'zi aniqlab berdi. Vaqtdan yutildi. Vaqtdan yutildi. Mablag'dan yutamiz. Ya'ni mablag' deganimizda to'g'ri, yuvilib kiramiz bor uning ichida. Boyagi doktorimizni borgandan keyin boyagi rayonda yoki viloyatda yoki respublikada obet qilishi bor. Qolib ketadigan bo'lsa, chunki bu bir kunda aniqlab bermaydi bu narsa. Bir haftada. Yo'q, bir haftada emas, bir kunda aniqlaydi. 2 soatdan aniqlaydi. Unga ketadigan vaqti bor. Puli bor. Endi mana bu yerda o'zimiz bilan olib kelgan, mana chiqarib oldik. O'zimiz bilan olib kelgan kasal qonlarimiz bor. Ya'ni bizlar o'zi zardobini olgandik, qonni o'zini olmadik, qonni qotib qolgan edi. Hozir endi mana boshqa testni olamiz u. Kasal qondan namuna qilamiz. Yana shunday qilib testni chiqarib, bu narsani testni qo'yganimizdan keyin iloji boricha tekis joyga qo'yish kerak. Tekis joyga qo'yish kerak, ha. Hozir stolmi yoki mana bu yerda hozir mana tekis bo'lganligi uchun shuni o'zida molxonani o'zida qilyapmiz. Endi mana bu yerdan olamiz, mana pipetkani olamiz. Hozir anavi molimizdan, tekshirgan molimizdan chiqmadi kasallik. Kasallik chiqmadi mana. Chiqmadi. Bitta chiziq chiqib turdi. Agar ikkita chiziq bo'lganda, mol kasal bo'lgan bo'lardi. Endi bu narsa aka necha foizlarga toshni ko'rsatadi bu aka? 92%gacha toshni ko'rsatadi. 92%gacha toshni ko'rsatadi. Ha, bu kasallangan mol endi bu. Bu kasallangan qon. Mana hozir shuning uchun hozir qonni oldik, mana kasal qon. Pipetkasini ichiga solamiz. Va mana bu fir suyuqlikdan boyagi teshikchaga quyamiz. 3 tomchi. 3 tomchi. Mana 3 tomchi endi. Ozgina kutamiz. Endi ozgina kutamiz. Mana qadrli obunachilar ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu yerda bitta chiziq chiqqan. Unda chiqmadi. Bunda chiqmadi. Bunda brucelloz kasal yo'q. Ya'ni muxbir akamizning mollari hammasi sog'lom. Mana biz olib kelgan kasal moldan, kasal molning qonidan ikkita chiziq chiqdi. Ya'ni test chizig'i bilan C chizig'i, T chizig'i bilan C chizig'i bo'yaldi. Mana ikkita turibdi. Ha. Mana bitta ikkita, bunda bitta qoladi sog'lom mol. Bu degani
mol kasal. Doğru biz kasalmonni qornib kelgandik chunki obunachilarimiz bu narsani ko'rib kasallik kasalga kasalmas kasalmaslikka aniqlash kerak. Aniqlash kerak, to'ppa-to'g'ri. Agar to'g'ri sog'lom molni ko'rsatsak, u ham qiziq bo'lmay qoladi. Chunki testni ishlatgan ishlamayotganini ko'rsatib berishimiz kerak. Tushunarli. Endi bu endi brutsiloz kasalligi endi bu misol uchun ko'pchilik tushunmaydi. Bu qanaqa kasallik? Nima qilish kerak endi unaqa holatda? Brutsiloz kasalligimiz juda ham xavfli kasallik hisoblanadi. Ya'ni brutsiloz kasalligi odamga ham yuqadigan kasallik hisoblanadi. Ha. Qanday yo'llar bilan yuqadi odamga? Bu asosan agar uy sharoitida boqilayotgan sigir bo'ladigan bo'lsa, boyagi sutni qaynatib ichmaslikdan yuqishi mumkin. Xom sut ichishdan. Xom sut ichishdan. Birinchi bob ana shundan yuqadi. Ikkinchisi doktorlarimiz ko'pincha bo'g'ozlikni tekshirish maqsadida qo'liga hozir perchatkalar chiqib ketgan. Perchatka kiymasdan qo'lini tiqadi. Qo'l agar yara bo'lmaydigan bo'lsa, o'shanda yuqmasligi mumkin. Agar yara joyi bo'lsa, qondan o'tib ketadi. Qon orqali yuqadi. Endi unda nima bo'ladi? Bu davosi bormi buni? Yoki davosi yo'q. Bu narsa asorat butun umriga qolib ketadi. Qolib ketadi. Agar odam zotni hisoblab aytadigan bo'lsak, odam zotda mana bu bug'umlar, sigirlarda ham, ho'kizlarda ham shu narsa, buqalarda ham shu narsa. Bug'umlar shishib ketadi. Boyagi narsani go'shi yaroqsiz holatga kelib qoladi. Ichki organlar yaroqsiz holatga kelib qoladi. Odam zotda esa bu narsa butun umriga asorat qolib ketadi. Eng xavflisi bepushtlik kasalligi bo'lib keladi. Bepushtlik kasalligi bo'lib keladi. Mana sigirlarimizda mana aytayaptilar-ku hozir. 2 million olish kerak. Agar molimiz brutsiloz bo'ladigan bo'lsa, sigirimiz brutsiloz bo'ladigan bo'lsa, u alay qiladi. Bola tashlaydi. Ha, bola tashlab yuboradi. Bola tashlab yuboradi. Bola tashagandan keyin o'zi birinchi navbatda har xil alaylarni qo'yishimiz kerak. Doktorlarimiz diagnoz qo'yish kerak. Ya'ni brutsilozmi yoki boyagi ichki organizmda organlarda hosil bo'ladigan har xil kasalliklar bormi? Ha, ha, ha. Mana bu testimiz bu bitta aligini ayirishga olib keladi. Ya'ni bitta kasallikni xoli olib keladi. Agar brutsiloz bo'ladigan bo'lsa, demak, mol brutsilozdan bola tashlagan bo'ladi. Ha, ha, ha. Agar brutsiloz aniqlanmaydigan bo'lsa, demak, boshqa kasallik kelib chiqqan bo'ladi. Ha, ha, tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar, endi asosiy temaga qaytamiz. Boshida aytganimizdek, bitta moldan 2 million so'mgacha qanday daromad qilsa bo'ladi dedik. Xo'p, endi birinchi o'rinda bizga mana shunaqangi maxsus testlar kerak bo'ladi. Mana shu testlardan tekshirib, molda sog'lom, asosiy sog'lom mol kerak bizga. Molda sog'lomligini tekshirib olganimizdan keyin endi bu yog'iga muxbir aka, sizning fikringiz. Siz mol boqish bo'yicha ko'pchilik taniydi YouTube'dagi ijtimoiy tarmoqlarda. Mol boqish bo'yicha eng haqiqiy professional siz aka. Sizni tan olaman men aka. Inshaalloh. Endi aka, bor haqiqatni yorting aka. Qanday endi mana deylik, mana 400-500 kilo bormi jivoy? 400 kilo chiqadi. 450-500 kilo. Novosimiz. Buni haydab yuboraylik-da baqa. Chut. Chut. Diling mana mashina novosni oldi. Sog'lom mol aka. Endi qanday boqish kerak? Qanday ratsionda boqish kerak? Nimalarga e'tibor berish kerak? Xo'p, mavzuda yo'nalishimiz. Aha. Mol olishda birinchi o'rinda qanday zot olish kerak? Aha. Zot olishda misol har xil zotlar bor O'zbekistonda ham, xudo xolasa tana zotlari ko'payib ketdi. Simental bor, Angus bor, o'zimizda jaydari mollar bor. Aha. Xo'p. Qabin taqmasam bu. Endi ovozdan chiqib. Bo'ldi aka, ko'pchilik olishda nimaga ahamiyat bermayapti? Ko'pchilik mol olishda aka shu narsaga e'tibor berish kerak, buqa olishda. Ha. Molni iloji boricha mana qanday holatdagi 500 kg atrofidagi yoki bo'lmasa bundan kichkiroq bo'lsa ham to'lmagan holatdagisi. Ha. Haligi sutga to'ygan, choyli to'roqli bizlardan ko'ryapmiz, 12-13 milliondan sotib o'ryapti. U aka 99% ga adashmasdan ziyon qiladi. Ha. Ko'pini ham ko'rganmiz. O'zimiz mashina ichidamiz aka. Aha. Chunki deganda aka u onasining sutini emib yurgan mol bilan, xo'p, u sutdan chiqib orqaga qaytadilar bo'y mol, onaning sutiga hech narsa yetmaydi. Aha. Xo'p. Bir xilga klientlarga prilagat qilaman, aka, mashinani olgin, mashinani oling, yaxshi foyda qilasiz desam aytadida, bu ozg'in ekan yoki bo'lmasam nimadir ekan deb, hali yoqmadi deydi-da. Ha, ha. Aka, molda holati, misol, mashin sirdan nari mollardan bir ko'rsatib qo'yingda. Ular ham sirdan vesta bo'lganda, aka, ozib onasidan chiqib anda qolgan 9 million olgan mashinalarda. Xudo xolasa, mana aka xo'p, 24-chi yanvarda kelgan. Ashim mollar. Ha, hali ko'p bo'lgan yo'q. Aha. Srednyi vesi, misol, mashina ham o'shalarda bundan keyin bu 11 millionga olingan. Bu dekabr oyida olingan. Dekabrda. Hozir mana inshaalloh oyiga o'rtacha hisobda aka 45-50 kilo qo'shyapti. Mashim olish. Ha, 500 kilodan o'tgandan keyin mol aka. Gabarit katta bo'lgandan keyin to'lmagan aka, qarab turing, to'lmagandan keyin baqvot yeydi. Oyiga qo'shish ko'payib ketadi. Bu endi misol oyiga yil 12 oy 2 milliondan foyda qilmaydi. 2-3 oygacha shuna qiladi. Uzog'i bilan o'zi haqiqiy tajribadan o'tilgan 6 oygacha mol baqish kerak buqani. Undan ortiq o'zining foydasini yeyishga o'tib ketib qoladi. Tushunarli. Xo'p.
Aka endi hozirgi vaqtda mana shu 455 kilolik novosimiz bir oyda necha pul ozuqa yeyapti? Aka buni xo'p bir kunda o'rtacha 20 kilo atrofida silosiydi. 6 kilo yemaydi. 6 kilo yemaydi. Endi hozirgi men aka o'sha oldingi videolarda ham chiqarganman. Mol boqishda birinchi bo'lib ozuqa aka. Buni o'zini mahallada olish kerak. Hozir misol 600 so'mdan silos olib berayotgan odamlar foyda qilmaydi moldan. Chunki foydani beryapti o'sha 600 so'mdan silos olayotgan odamga beryapti. Xo'p, bu ikkinchisi, uchinchisi aka, xo'p, yemlarda ham o'sha o'zini mahallada sezonda olib boqish kerak. Arzonchilik mahallada. Arzonchilikda olib boqish kerak. Olish kerak, keyin xo'p, hamma narsani sezoni bor. Oladigan, sotadigan sezoni bor. Hozir mana aka, men o'zim 2006-yildan beri qassobchilik bilan shug'ullanaman. Mana shu chorva, u yoshligimdan beri mol ichida tug'ay, divizion ham shunchida. Xo'p, sentyabr, avgust, sentyabr oylarida go'sht rasmiy ham cho'q holatga chiqadi. Batta birovda misol andaqa qilish yoki hali zotiga ola, hali ko'pchilik aytadi buni olgandan keyin qassob deydi. Xo'p, bu andaqa molda zot ekan go'shtini qimmat olmaydi deydi. To'ppa to'g'ri. Lekin shu narsaga adashadi ko'pchilik qarab turing. Jaydari mol bilan bunaqa zotli mollarda aka adashishiga sabab bular aka yegan zar qo'shadi. Bez ximikatni hech qanaqa ikkol zarilmas. Bu bitta mana shu chorva hayvon masalan sementol zotini misol yoki bo'lmasa angus bitta zotda yaralishiga kamida 50 yil vaqt ketadi. Zotli go'sht yo'nalishida, sut yo'nalishida mollarga 70-80 yilgacha vaqt ketadi. Yangi zot olish. Ha, yo'q, yaralish uchun-da aka mingtadan ortiq mol ishtirok etadi buni. Ko'pchilik bo'lmaydi, biz aqa ketdi, baqa ketdi, bo'lmag'ir gaplar gapiraveradi, chista asablar o'ynab, qo'llar qaynab ketadi hali andaqalar. Tushunmagan odamlar gapini eshitsa. Xo'p, aka bunga berish kerak. Misol qarab turing-da, ana 2 million foyda qilish uchun 100 ming so'm rasxod qilib, bitta molga 200 ming foyda olgan yaxshimi? 500 ming so'm rasxod qilib 2 million foyda olgan yaxshimi? Albatta ikkinchisi. Molga berish kerak aka. Bermasdan haliga bitta qitmirlik qiladi ko'pchilik. Dalalarga borib qo'yib, qozoqlarga qoqib qo'yib, u qimmat ekan, bu qimmat ekan, hali hozir jaydarlarda gapiradigan bo'lsa, mazgini itaradi. To'g'risi gapda, u boshda ortadi. Tushunmi aka, biz mana misol mol tili yo'q. Bularga berish kerak, vaqtida qashish kerak. Misol o'zingiz ham ko'ryapsiz-da. Boshida misol avliko angusularni boqdingiz. Keyin bu zotdan boqdingiz. Aka, bu demoqchi bo'lganim shuki, aka, inson aql bilan o'zini misol aql yetmasa, hali o'zi o'sha ishini sohasini mutaxassislardan ham fikr olib ish qilsa, inshaalloh yaxshi bo'ladi hammasi. Xudo xolasa. Maqsadimiz bu videoda qolishdan maqsad hali birovni aldab aqaba qilishmas. Yana hop 2 million misol aka, masalan 11 millionga olingan avgust oyida. Taxminan aka misol bozorga olib chiqsam taqdirda ham qarab turing 18 million atrofida ketaveradi. 19, 18. Ha, 18 misolda buni aql yetmaydigan odam ham bozorga ham shoh misol bozorlarga ham ko'rilyapti, odamlar uji o'rgandi bunga. Bitta boqqan odam aka, ishonasizmi? Bo'ldi, bu ko'ziga boshqa narsa ko'rinmaydi. To'ppa to'g'ri. Faqat olish adashmasa bo'ldi. Tushunarli. Xullas siz aytmoqchi, ozuqani Orzon mahalda olib, to'g'rimi aka? Ozuqani Orzon mahal, silos mahalda, donni makkani yoki bo'lmasa o'shini vaqtida olib, o'sha sezonida olib, Orzon bosib, tiqib berish kerak xullas. Bosib, chiroyli qilib. Hech qanaqa rejimga amal qilmaslik kerak. Rejim sportmenlarda bo'ladi. Voh, ya ishonavering, nimaga deding? Agar bilasizmi, uni qo'pol bo'lsa ham aytaman, ko'pchilik aytadi, yosh kattalar molga o'xshab emas, semirib ketasan deydi. Bu molni vazifasi aka bor-u, yeb semirish, boshqa ishi yo'q buni. Tushunarli aka. Bosib oxirini oldida pastani yem turish kerak, suv turish kerak. Buni o'lchab, litrlar beradigan bo'lsangiz, xuddi shunaqa o'lchab olasiz. Cheklanmagan miqdorda bering. Rasay bo'ldi aka, ko'pchilik aytadi, makkani makka tashlab qo'ydim, bu kino uchun deydi aka. Mol organizmi kerak narsani bor-ku, yeydi. Undan ortig'ini yalmaydi. Agar kasal bo'lsa, u hazm qilmay chiqarib yuboradi aka. Tushuntirdimmi? Tushunarli. Xo'p, xullas, hurmatli obunachilar, mana videomiz juda ham foydali ma'lumotlarga to'la bo'ldi. Sababi mana o'sha aytib o'tgan narsalarimizni xudo xolasa tushuntirib berdik. Mana birinchi o'rinda mana shu ekspress testlarimizni tavsiya qilib qolamiz sizlarga. Xullas, mana shu testlar orqali mollarda sog'lomligini tekshirib olib, ana undan so'ng mana muxbir akamiz aytib o'tganidek, shunaqangi rejimda boqiladigan bo'lsa, inshaalloh 2 million so'm undan ham yuqori daromad berishsa bo'ladi. Hammaga omad, bizdan yiroqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi